Xo'p do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Samarqand mashina bozoridamiz. Hafta kuniga 23 avgust, yakshanba. Kobaltlardan bir qator съёмка qilishga harakat qilamiz. Videoga bitta-bitta layk bosib, kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Layk bosish va obuna bo'lish mutlaqo bepul. 20-yil Kobaltimiz bor ekan, мокрый цвет da ko'rinishlari. Salon holati ham o'rtacha. Bismillah. Salon holati. Mana avtomat, полик, чехол bor ekan, eski bo'lsa ham. Xo'p, 167 652 kilometr yuribdi mashina. Metan gazi bor a tog'a buni. Metan gazlik. Mana bunaqa qirilgan, chizilgan joylari bor ekan, краска si tozmiz. Qayerlarda краска si bor ekan yana? Tozami? Bu yoqlar. Ha, oldi крыло da faqat. Kapotda? Yo'q. Yo'q, ha? Motor ходовой lari? Законный. Gap yo'q. Ko'rinishlari. Mazza qilib minadigan mashina. Xudo xohlasa. Qayerdagi o'zi aka bu? Samarqand, Urgut. Nima yo'q, плёнка tortib qo'yibmiz. Gazi. Запаска lar joyida. Ha, mana do'stlar. Qancha narx so'rayapsiz tog'a o'zi? 9,5. 9500, kelishamiz, to'g'rimi? Ha, kam bor. Bozor savdo qilmadimi bor? Savdo qildi. Qanchaga bermadingiz? 8800 ga bermadim. 8800 gacha chiqdi. Bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'yingchi. 93 93 703 703 02 02 60. 60 ga aloqa chiqaverasizlar. Va naqdmi yoki variant Yo'q, nasiya savdo, 1-2 oy yetmay qolganiga. naqd bo'lsa. Faqat naqdda iloji boricha. Bo'ldi aka. Tamom. Bozoringiz bersin. Xo'p. Xo'p, akalar, 22-yil Cobalt bor ekan, краска lari toza, balon holatlari ham zo'r ekan mana. 22 avtomat, 90 ming yuribdi o'rtoqlar, 90 676 kilometr yurgan mashina. Ko'rinishi, salon holatini. Bular orqa tomonlari. Краска toza, motor ходовой ekan. Gazi metan, a? Metan gazlik, 4-поколение. Narxini necha so'rayapsiz? 9100 bo'lsa berib yuboramiz. Nomeringiz aka? 94 184 05 00. Qayerda aka mashina? Samarqand, Payariq. Xayriga o'zimiz o'tib bermaymizmi bo'ldi? Kelib gaplashamiz. Faqat naqdga yoki variant ham beraveramiz. Faqat naqdga akalar, aloqa chiqaverasizlar qiziq. Bozoringiz bersin aka. Botir Musayev aka. Akalar, Cobalt baraka bo'libdi. Aka, nechinchi yil edi? 2024. 2024. Краска toza, Краска toza. 24 ming yurgan, 24 ming propan yurgan. gazi bor. Motor ходовой lari Zo'r. Propan gazli. Qanchaga baraka bo'ldi aka? 10 800 ga baraka bo'ldi Ana aka. o'rtoqlar, 10 800 ga baraka bo'ldi. Aka, tagidan yomonlar o'tib tursin. Qayerga ketdi aka bu? Urgutga ketdi aka. Ana o'rtoqlar, Urgutga 10 800 ga. Zo'r. Sotganga ham, olganga ham Alloh barakasini bersin. Aka, charchamang. Rahmat aka, sog' bo'ling. Zo'r bo'libdi aka. To'la ориентир deb qo'yaverasizlar. 24 24 ming yurgan, краска lar toza, propan gazlik 10 800 ga savdo baraka bo'libdi. Qimmatmi, arzonmi, nima deysizlar? Xo'p, akalar. 21 benzinli ekan. Краска si qanday ekan buni? Краска yo'q aka. Toza. Klapanlargacha ochilmagan. Aha. Qancha yurgan aka bu? 80 ming yurgan. Balon holati ham zo'r ekan mana. Salon holatlari to'la tiniq. 84 736 kilometr. Hop, motor ходовой lari aka? Tegmagan. Ha, ключ tegmagan, zo'r a, капот xudo xohlasa. Orqa tomonlari. Badaniga vakuum qirilgan joyi ham yo'q. Narxi nechi pul aka o'zi? 9300 deyapmiz, kelishamiz. 9300 savdosi bor. 9 dan pastiga ham telefon qilsinmi aka yo? Kelishamiz. Kelishamiz, a, naqd bo'lsa. Ha. Nomeringiz aka? 97 lik 97 391 391 02 44. 02 44 ga o'rtoqlar aloqa chiqaverasizlar qiziq bo'lsa. Naqdmi yoki variantni narsa savdo? Любой gaplashamiz. Любой ekan. O'rtoqlar, aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat, salomat bo'ling. Nima ana O'rtoqlar, oq bor ekan. Nechinchi yil aka? 22 avtomat. Avtomat. Gaz, benzin? Metan 4. Balon ham yangi. Yangi yumshoq balon. 47 000 yurgan. Tangazlari bilan 47 000 a, bor yo'q. 47 000 yurgan ekan. Bitta salonni ko'rsatib keting. Чехол lar topilgan. Чехол bo'liklari bor. Чехол lari ham normal holat. Monitori bor ekan. Hamma yog'i zo'r. Narxi necha pul buni aka? Narxi 10 000. 10 000 a, kelishamiz a, to'g'rimi? Biron nima o'tib beramiz. O'tib beradigan joyi bor. Bunga ham naqd variant qilib beraveramiz. Yo'q, bu jiyanni mashinada bu naqdga. Naqdga faqat. Ha, faqat naqd. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. Eslatib ketdi. Samad, nomerini aytib o'da. 93 352 352 54 54 53. 53 ga do'stlar aloqa chiqasizlar, mana qiziq bo'lsa. Bozorlaringiz bersin aka. Sog' bo'linglar. Botirmiz aka. Xo'p akalar, 23 Cobalt bor ekan. Краска lari toza ekan, qop-qora. Mana bunaqa erisa обрисовка lar qo'yib, chiroyli qilib qarab qo'yishibdi. Balon holati o'rtacha ekan lekin. Bismillah. 74 857 kilometr yuribdi mashina. Poliklar tashlab qo'yilgan. Yomon emas, holati zo'r salonni. Nechi pul bu? O'nglanadi. Mana orqa tomonlari. Narxi nechi pulda ekan? Narxi 9900 deyapmiz, kelishadigan joyi bor. 9900 a? Kelishadigan joyi bor. Nomeringiz? Sirojga tushmang. 90lik 90lik 455 455 44 41. 44 41. Muammo yo'q a mashinada, краска, motor, ходовой Hammasi чётко. Hammasi чётко. Gen ham chiqadi. Keyin ham chiqaveradi. Gazni propani gaz. Gazi propan. Gaz. Bozoringiz bersin aka. Xo'p akalar, 2018 mexanika bor ekan. Ko'rinishi. Motor holati. Xo'p. Konditsioneri bor, ABS'i bor, metan gazi bor. Bunaqa chaqa-chuqa minilgan mashina, dehqonchilik. Aka, yurgani qancha bo'lgan? 210 ming a? Polik чехол lari bor, ko'rinishi, salon holatini. Краска lar qayerlarda aka? Orqa крыло da bor, yana bitta ikkita пятно sida bor. Страшно, unaqa anonsi yo'q ha, orqadagi. Крыло gazi bor, mana metan kattagina запаска lari bor. Ega dehqonchilik. O'zingiz. Samarqand Ishtixonlik. Narxi necha pul aka? 7,5 ming deyapmiz aka. 7500, kelishamiz, to'g'rimi? Bozor qancha qildi? Hozir har xil so'rayapti. Har xil so'rayapti, to'g'rimi? 6 ham so'rayapti, 6dan oshiraman. To'g'ri. Nomeringizni aytib qo'yingchi aka. Nomer Faqat naqdmi yo variant ham qilib beraveramizmi aka? 99lik 99 033 033 78 90. 78 90 ga do'stlar aloqa qilasizlar. Iloji bo'lsa aka naqdga. Iloji boricha zarurlikka naqdga. sotilyapti. Tushunarli aka. Bozoringiz bersin aka.